Ravzada navbat kutib turibmiz mana. Yomg'ir inom etdi. Rahmat yomg'ir. Hammasi yomg'irda qolyapti. Salqin bo'ladi, salqin. Kelindi Jabroil arshni supurgin, bunga mehmon bo'lganing. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning minbarlari. Bu muazzin azon aytadigan va namoz o'qiydigan, imom o'qiydigan joy, tepaga joy. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz minbarlari bilan qabrlarning orasidagi joy jannatdan bir bog'. Alhamdulillah, Ravzada ham birinchi safda namoz o'qish nasib ro'za ayladi. Parvardigor olam bizdan kimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salom yetkazish kerak bo'lgan bo'lsa, barchasining salomlarini ommaddan yetkazdik. Barchaga shu joylarga kelib